Bundan roparosa 2 oy avval mana shunday mashina tagida qolib ketgan yigitning ahvoli og'ir. Bugun u shifokorlar e'tibori va malakali mutaxassislar ko'magiga muhtoj. Millar dasturiga Jizzax viloyati Arnasoy tumanidan navbatdagi murojaat kelib tushdi. 85 yoshli otaxon o'lim yoqasidagi farzandidan ayrilib qolishdan xavotirda. Ma'lum bo'lishicha 43 yoshli o'g'li bu holatga tushganligining asosiy sababi 2022 yilning 5-noyabr kuni Do'stlik tumani hududida avtomobil urib ketganligi bo'lgan. Shundan so'ng bemorni Do'stlik tuman tibbiyot markaziga o'ta og'ir holatda jonlantirish bo'limiga yotqizilgan va oradan chamasi 1 oylar vaqt o'tgandan so'ng noma'lum sabablarga ko'ra hali sog'ligi tiklanmagan bemorni otasiga ham aytmasdan hech qanday shifokorsiz hamshira hamrohligida Arnasoy tuman tibbiyot birlashmasiga jo'natib yuborilgan. Natijada ahvoli borgan sari yomonlashavergan. Aksiga olib u yerda ham havoning keskin sovuqligiga qaramasdan hujjatlar yo'qligini sabab qilib ko'rsatib, 2 soatlar ichkariga kiritilmaganligi haqida bizga bemorning otasi ma'lum qildi. Biz bugun ushbu holatga oydinlik kiritishga harakat qilamiz. Mana buni qarang. Chim-chim narsa qilmagan. Mana qo'l yoqqa kelmaydi mana. Qotib qolgan. Malham kuniga mana yerdan keladi. O'pka shamollab ketgan. Bu qanday odam bo'ladi? Mana qarang, bu shamollab ketgan. Usti ochiq. Shu yerdan medsestralar ham aytayapti. Samarqanddan doktor chaqirib ko'rsatsam, shamollab ketgan-ku dedi. Bu nima yo'q edi, xir yo'q edi. Balam tika qism bo'ldi. Qiynalib ketdim 75 kun. Qanday inson chidaydi? O'sha kungi navbatchi hamshiradan holat haqida so'radik. O'sha kuni Do'stlik tumanidan bizaga bemor olib kelish kerak edi. Bemorni tez yordam mashinasida olib keldi. Aslida vrach bilan kelish kerak edi, felsher bilan olib keldi. Biz bemorning ahvoli og'irligi uchun biz reanimatolog vrachni chaqirdik, chunki bemor komada edi. Xirurgiya bo'limidan joy taqlatib qo'yganmiz, reanimatsiya bo'limida joy yo'qligi uchun joy taqlash uchun 10 minut vaqt ketdi-da. Bemor qabul bo'limida 10 minut qolib ketdi. Holatga yanada aniqlik kiritish maqsadida Do'stlik tuman tibbiyot markaziga bemorni davolagan shifokorni izlab bordik, ammo hozirgina shu yerda edi deb aytilayotgan vrachni esa topa olmadik. Bizni hatto ichkariga ham kiritishmadi. Jizzax viloyati sog'liqni saqlash boshqarmasidan rasmiy izoh oldik. Bemorimiz Arnasoy tumaniga kelib yotgan kundan beri bizni viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi tomonidan har kuni bo'lmasa ham 2 kunda bir tor doiradagi mutaxassislarni yuborib, o'sha yerda o'zida tibbiy ko'riklardan o'tkazib turibmiz. Bemorimiz aslida uy sharoitida davolanadigan reabilitatsion bemor hisoblanib, hozirgi kunda bemorimizda ahvol yaxshilanyapti kundan kunga. Bu bemorimiz viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasini nazoratidan chetda qolgani yo'q. Xudo xolasa bemorimizda bu holatdan chiqarib olamiz. Oysha Murodova, Ilhomjon Yo'ldoshev Jizzaxdan tayyorlandi.